256 savolga qaraymiz. Demak bizda birikma, birinchi birikma va ikkinchi birikma berilgan. Birinchi birikmani ichida uglerodning foizi berilmagan, lekin vodorodning mass ulushi 10% berilgan. Demak uglerodning mass ulushi 90% bo'ladi. Chunki ikkalasi yig'indisi 100% bo'lishi kerak. İkinci birikmada uglerodning mass ulushi 75%, vodorodning mass ulushi demak 100% dan ortsak 25% bo'ladi. Uglerodning bir massa birligi to'g'ri keladigan vodorodning massa birlikler sonu. Yani uglerodning bir massasiga qancha vodorod to'g'ri keladi, shuni topib olishimiz kerak. Birinchi birikmada 90 massa birligiga vodorodning 10 massa birligi to'g'ri keladi. Ya'ni 90% mass ulush, 10% mass ulush to'g'ri keladi. Shunda biriga qancha to'g'ri keladi deganda topadigan bo'lsak, 1ni 10 ga ko'paytirib 90 ga bo'lishimiz kerak. Ya'ni 1/9 bo'ladi. Ana endi ikkinchisida 75 ga 25 to'g'ri keladi deyapti. 1 ga qancha to'g'ri keladi desak, y kelib chiqadi. Mana bizda x edi. Chunki mana x deb mana uglerodning bir massa birligiga to'g'ri keladigan vodorod massa birliklar soni. Mana uglerodning bir massasiga to'g'ri keladigan vodorodning massa birligini topib oldik. Ikkinchisida ham xuddi shunday y ni topib olamiz. Uglerodning bir massasiga to'g'ri keladigan vodorodni. Bu kelib chiqadi 1ni 25 ga ko'paytirib 75 ga bo'lsak qisqarib ketadi. Bu 1 bo'ladi, bu 3. Ya'ni 1/3 qoladi. Demak y 1/3 ga teng. Bizda x va y ni nisbatini aniqlashimiz kerak. Demak x va y nisbati 1/9 ga bo'ladi 1/3. Endi buni kardinal nisbatlar qonuniga ko'ra kichik butun sonlar kabi olishimiz kerak. 1/9 bilan 1/3 degani bu 1 ga 3 nisbat degani. Buni qanday qilib topib yuborsak bo'ladi nisbatini? U uchun ikkalasini ham mahrajini bir xil qila olishimiz kerak. U uchun mana buni 3 ga ko'paytiradigan bo'lsam, 3 kara 1 3, 3 qoldi. 3 kara 3 9, 9 9 ni qisqartirib yuborib 1 ga 3 nisbat deb qoldirdim. Demak 1/9 1/3 degani 1 ga 3 nisbat degani to'g'ri javob demak C javob emas, D javob bo'ladi. Bu 3 ga 1, bizga x va y kerak. X 1, y 3. 1 ga 3 to'g'ri javob D.